Assalomu alaykum. Bizni kuzatib borayotgan obunachilar 2026-yil 28-mart sanasiga xudo xolasa ikkinchi marta Gana Plus dorimiz sepish jarayoni xudo xolasa valovoy giloslarimiz bu safar qiyg'os bo'lib ochilib yotibdi hammasi. 80% ochilgan sen bo'laveradi. Ertaga mana bular ham ochiladi. Xudo xolasa yana 3 marta shu doridan sepamiz. Undan keyin o'zini vitaminlari bor. Gullab, gulini tutgandan keyin g'o'rasini to'kib yubormaslik uchun taglaridan barcha ozuqasini berib chiqdik mana. Xudo xolasa do'stlar, yaxshi ushlaydigan umiddamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Barcha videolar qo'yib boramiz. Noldan boshlab to meva qiygungacha. Gana Plus 10 litrga 5 gram qo'shiladi. Videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun do'stlarga jo'natib qo'yasizlar. Bittadan obuna bo'lib, dehqonga omad deb kommentariyada yozib qo'yasizlar. Do'stlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.